Assalomu alaykum. Tursar hisobi ko'rsatuvi yana sizlar bilan. FIFA kunlari yakunlanib, biz uchun sevimli bo'lgan O'zbekiston Superligasi yana qaytdi. Mazkur turda nimalar sodir bo'ldi? Paxtakor va Metallurgning comebacki, Nasafning esa ishonchli g'alabasi, markaziy o'yinda esa durang. Ekranga yaqinroq o'tirib oling. 13-turni sarhisob qiladigan vaqt keldi. Turni Buxoro va Andijon jamoalari o'rtasidagi bahs ochib berdi. Uchrashuvga ikki xil kayfiyatda yetib kelgan jamoalar to'qnashuvida mehmonlar minimal hisobda g'alaba qozondi. O'yindan avval Andijon rahbariyati futbolchilarga maoshlarni tarqatib, qarzdorlikdan qutilgani haqida xabarlar tarqalgandi. Buxoro esa 5-6 nafar futbolchi bilan xayrlashdi. Baqoyev mavsumlar oralig'idagi transfer oynasida o'z uslubiga mos keladigan futbolchilarni olib kelishni rejalashtirgan. Uchrashuvni ikki jamoa ham faol boshladi. O'yindagi ilk xavfli vaziyatni mezbonlar vujudga keltirdi. Dilshod Jo'rayevning jarima maydon tashqarisidan yo'llagan kuchli zarbasini Litovga qaytarishga erishdi. O'sha kuni buxoroliklar olis masofalardan zarbalar yo'llashda ancha faol bo'ldi. Humoyun Mirzo Iminov bir himoyachini chalg'itib, chamasi 25 metrlar atrofidan aniq zarba yo'lladi. Himoyadagilar bir amalladi. Andijon esa o'z omadini standartlardan izladi. Bahsning 50-chi daqiqasida Sardor Azimov katta tezlikda raqiblarini ortda qoldirib, to'pni jarima maydoniga uzatdi. Himoyachining deyarli qarshiligiga uchramagan Rubin Xebay Superligadagi o'zining 8-chi golini kiritdi va to'puralar poygasida Dragon Cheranga yaqinlashib oldi. Qolgan daqiqalarda maydon egalari hisobni tenglashtirish uchun oldinga o'tishdi, lekin o'sha kuni burgutlar himoya qo'rg'onini buzib o'tishning imkoni bo'lmadi. Olisdan berilgan zarbalarni esa Litovga qiyinchiliksiz bartaraf etdi. Ushbu g'alabadan keyin Andijon Superligadagi ochkolar sonini 18 taga yetkazib, 7-chi pog'onaga ko'tarilib oldi. Buxoro esa tezroq tanaffusga yo'l olmoqchi. Natijalari bilan bizni hayron qoldirayotgan Surxon jamoasi bu turda Ivan Boshkovich boshchiligidagi Sug'diyonaga qarshi maydonga tushdi va 1-0 hisobida g'alaba qozondi. Uchrashuvni boshqarib borgan tajribali bosh hakam Vadim Agishev o'yin davomidagi bir nechta bahsli qarorlari bilan yodimizda qoldi. Bahs o'rta tempda start oldi. Ilk xavfli vaziyat 17-chi daqiqada sodir bo'ldi. Javohir Qahramonov jarima maydoni ichiga kirib bordi va aylantirib to'pni darvozaga joylab qo'ymoqchi edi, lekin trayektoriya u o'ylagandek chiqmadi. 30-chi daqiqada termizliklar futbolchisi Shohjahon Sulton Murodov raqibga ochiqchasiga qo'pollik ishlatgani uchun hakam tomonidan sariq kartochka bilan siylandi. Birinchi bo'limda muxlislar gol ko'rmadi. Ikkinchi taymda ikki taraf ham faollashdi. 48-chi daqiqada Surxon himoyasidagi palapartishlikdan foydalangan Qahramonov darvoza tomon zarba berdi. Noaniq. Bo'rilar ushbu vaziyat uchun hakamga penalti so'rab yuzlanishdi. Ularning nazarida Javohir zarba berayotgan vaqtda Termiz klubi futbolchisi unga qo'pollik ishlatgan. Agishev esa o'yinni davom ettirish kerakligini ko'rsatdi. 60-chi daqiqa. Surxon tezkor qarshi hujumga chiqib bordi. Silvanus jarima maydoniga kirib borayotgan Nuruddin Hasanovni to'p bilan ta'minladi. Maydonga tushganiga ko'p bo'lmagan futbolchi zarbagacha yetib bormadi va yiqildi. Bu vaziyatda aslida nima bo'lganini aniqlash uchun 7 daqiqa sarflagan referi yakunda "Ya ne vizhu kontakt" deya penalti belgilamadi. 71-chi daqiqada Andreyevning qanotdan uzatgan pasidan keyin Zaymovich bosh bilan zarba yo'lladi. Uchar turponlarni darvoza to'sini goldan qutqarib qoldi. Qaytgan to'pga esa hujumchining o'zi noaniq zarba berdi. 82-chi daqiqada bo'rilar futbolchisi Mirjalol Abdumutalov ortdan kelib raqibning oyog'iga tashlandi. Epizodga yaqin turgan hakam uni ogohlantirdi. 83-chi daqiqada yana bahsli vaziyat. Jarima maydoniga kirib borayotgan Asadbek Karimovga nisbatan Bobur Yo'ldoshev qo'pollik ishlatdi. Hakam bu holatni ham shaxsan o'zi tekshirishga qaror qildi. Har xil rakurslardan vaziyatni ko'rib, 7 daqiqa qanday qaror chiqarishni o'ylagan bosh referi bu safar jizzaxliklar darvozasi tomon 11 metrlik zarba belgiladi. Nuqtadan Jahongir Abdusalomov adashmadi. Hakamni ham tushunsa bo'ladi. VAR taqdim etgan birorta kadrda kontakt yaqqol ko'rinmagan. Buning sababi esa oddiy: translyatsiya sifati. Bu haqida shu qadar ko'p gapiryapmizki, gapimiz kerakli odamlarga yetib borgunga qadar o'zimiz zerikib qolmasak bo'lgani. So'nggi pog'onalarga tobora mustahkam o'rnashib borayotgan jamoalar o'rtasidagi bahs natijasini ham taxmin qilib bo'lmasdi. Biroq mezbonlik statusi Turonga tegishli ekanligini hisobga olib, ulardan aktivroq o'yin kutgan edik. Ilk daqiqalardan namoyon bo'ldiki, aslida ham shunday. 12-chi daqiqada Murtazoyev darvozabon bilan birga bir holatga chiqib bordi va gol urdi.
Ammo ushbu vaziyatda hakam o'yindan tashqari holatni qayd etdi. Javob tariqasida oltin izlovchilar hujumchisi Ifeani olis masofadan o'z omadini sinab ko'rdi. Ammo ushbu zarbaga biroz aniqlik yetishmadi. Ko'p o'tmay namoyiliklar gol urish imkoniga ega bo'ldi. Bu safar Toshpo'latov olis masofadan zarba yo'lladi, ammo darvozabon ushbu epizodda ishonchli harakat qildi. Taym so'ngiga qadar darvozalar oldida vaziyatlar bo'ldi, ammo ular orasida yaqqol golga tortadigani yo'q edi. Ikkinchi bo'limni ham xuddi birinchisidagi kabi Turon aktiv boshladi. Taym avvaldayoq jamoa o'ta xavfli hujum uyushtirdi. Murtazoyevning chamasi 15 metrlardan yo'llagan zarbasi darvoza to'siniga tegdi, ammo u yana voqealar rivojidan ilgarilab ketgandi. Qizilqum safida Ifeani ikkinchi bo'limda ham raqib himoyachilarini yengil nafas olishga qo'ymadi. U faqatgina hujum markazida paydo bo'libgina qolmay, olisdan ham xavfli zarbalar yo'llab turdi. Turon safida zaxiradan uchrashuvga qo'shilgan Abega Enyangu ham 73. daqiqada gol urish uchun yaxshi imkoniyatga ega bo'ldi. Himoyadagi palapartishlikdan so'ng to'p unga kelib tushdi va legioner hujumchi jarima maydoni tashqarisidan zarba yo'llab qo'ya qoldi. Kuchli zarba noaniq ketdi. Uchrashuv yakuniga yaqin navoiyliklar ancha jonlanib qoldi. Xususan 88. daqiqa Tarasov hamda Kenjaboyev devor uslubida kombinatsiya uyushtirdi. Islomning yakuniy zarbasi esa noaniq chiqdi. Superliga turnir jadvalida ayni vaqtda jarliklar vujudga kelgan. Hozircha eng katta jarlik Metallurg hamda Qizilqum o'rtasida. Bu turda bekobodliklar g'alaba qozondi, konchilar esa ochko yo'qotdi. Namoyiliklarning biroz ishonchsiz o'yin ko'rsatayotganini inobatga olsak, bu farqni yo'q qilish uchun ham ancha ter to'kish kerak. Turon esa 5 ochko bilan Pro Ligaga yo'l olish uchun hozircha asosiy da'vogar bo'lib turibdi. Superliga navbatdagi turida 2 derbi guvohiga aylandik. Biroq turnir jadvalidagi keskinlik jamoalarning darajasidan kelib chiqib, ushbu turni bezab beradigan yana bir o'yin bor edi. Bu qarshidagi bahs. Nasab OKMK uchrashuvi. Anchagina hujumkor futbol namoyish etayotgan Mirjalol Qosimov shogirdlari oldingi chiziqda muammolar talaygina bo'lgan qarshiliklar maydoniga safar qildi. Favoriti aniq bo'lmagan, imkoniyatlar 50-50 baholanayotgan o'yin. Biroq uchrashuvning ilk daqiqalaridan biz favoritni o'zimiz uchun kashf qildik. Bu mavsumda himoyadagi sayyi harakatlardan tashqari hujumda ham o'ta faol bo'lgan Husniddin Aliqulov 3-chi daqiqadayoq bosh bilan gol urib, bellashuvda hisobni ochdi. Hatto unda dublni rasmiylashtirish imkoni ham mavjud edi. 10-chi daqiqada ajdarlar yana bir burchak zarbasi tepish imkoniga ega bo'ldi. Husniddinning bosh bilan yo'llagan zarbasi darvoza to'siniga tegib qoldi. Shundan so'ng olmaliqliklar hujumlar sonini ko'paytirdi. Ajdarlar esa mustahkam himoya va sovuq miya bilan o'z futbolini namoyish etaverdi. Dastlabki taymda boshqa gol urilmadi. 1-bo'limning 3-chi daqiqasida gol urgan Nasaf 2-taymning 3-chi daqiqasida ham shu ishni uddaladi. Jamoa hujumidagi nomlar esdan chiqayotgan bir paytda Lima Cruz hamon shu yerda ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Bozor ni uzatmasdan so'ng haqiqiy hujumchilar kabi sovuqqon harakat qilgan Lima Cruz darvozabonning olis burchagiga yerlatib zarba berdi va oradagi farqni 2-ga yetkazdi. Endi olmaliqliklar uchun yo'qotadigan narsa yo'q edi. Qosimov amalga oshirgan o'zgarishlar ham aynan hujumkorlikka yo'naltirilgandi. Komilov o'rniga Denisov, Qosimov o'rniga Haqnazariy maydonga tushirildi. Hujumdagi aktiv harakatlar ko'payaverdi, ammo foydali ish koeffitsienti 0 gacha qoldi. Garchi Nasaf o'yin tomonlama u qadar ustun bo'lmasa ham, osonlikcha g'alabani qo'lga kiritdi deya olamiz. Sababi Nasaf butun o'yinning borishini nazorat qildi va bu natijada ham o'z ta'sirini ko'rsatdi. Mirjalol Qosimovning esa shogirdlariga e'tirozlari bo'lishi tabiiy. Xullas Nasaf mavsum avvaldagi muvaffaqiyatsizliklar ko'lamini so'nggi turlarda olgan ochkolari evaziga yopib ketdi va turnir jadvalida kuchli uchlikka kirish missiyasini uddaladi. O'zbekiston Superligasi 13-chi turdan o'rin olgan Paxtakor Bunyodkor uchrashuvi prinsipiallik jihatdan Vodiy derbisi bilan ham bahslasha olardi. Garchi Qaldirg'ochlar mavsum boshidagidek harakat qilmayotgan bo'lsa-da, Shellarga qarshi umuman boshqacha o'ynashi kutilgandi. İlk daqiqalar yuqoridagi gapimizni tasdiqladi. 11-chi daqiqada Abdumannopov katta tezlik bilan qanotdan yorib kirib, Sayfiyevni bitta fint bilan ortda qoldirdi va jarima maydoni ichida turgan Izzatovni to'p bilan ta'minladi. Suprop esa qulay vaziyatdan unumli foydalanib hisobni ochdi. Shundan so'ng Paxtakor gol urish uchun yaxshi vaziyatlar yaratdi. 29-chi va 34-chi daqiqalarda Sherlar himoyachisi Sayfiyev golga yaqin keldi, ammo uning har ikki zarbasiga aniqlik yetishmadi. Mezbonlar uchrashuvda hisobni ochgan bo'lsa ham, taymning qolgan qismida Paxtakor maydonda ustun harakat qildi, ammo
gol urishning uddasidan chiqmadi. İkinci bo'limda ham sherlar hujumlar ketma-ketligini davom ettirdi. Ayniqsa vaziyatlardan 62-daqiqasidagisi ancha xavfli tus oldi. Turg'unboyevning boshi bilan yo'llagan zarbasini Sultonov allambalo seyfi bilan darvoza chizig'idan olib chiqdi. Shuningdek, Cheran va Fayzullayev ham ikkinchi qavatda o'z omadini sinab ko'rdi. Dragonning zarbasini yana o'sha Sultonov bartaraf etgan bo'lsa, Abbosning bosh bilan yo'llagan zarbasi darvoza ustuniga tekib qoldi. 73-chi daqiqaga kelib Paxtakor nihoyat maqsadiga erishdi. Abbosning shedevr uzatmasidan so'ng Alijonov darvozabon bilan yakka-mayakka holatga chiqib bordi va sovuqqonlik bilan to'pni Bahaybat Sultonov ustidan oshirib, muvozanatni tikladi. Ruhiy ustunlikni o'zlari tomonga og'dirib olgan Paxtakor futbolchilari endi g'alaba uchun o'ynashni boshladi va hujumlar keskinlashib boraverdi. 77-chi daqiqada Turg'unboy birga-bir vaziyatga chiqib borib, noaniq zarba yo'lladi. Birozdan so'ng u o'z o'rnini Po'latxo'ja Xoldirxonovga bo'shatib berdi. Ushbu o'zgarish amalda sherlarga 3 ochko olib berdi. Gap shundaki, zaxiradan maydonga tushgan yosh hujumchi qo'shib berilgan daqiqalarning so'ngisida gol urdi. Abbosning qanotdan yetkazib bergan uzatmasidan so'ng Cheran qiyinchilik bilan darvoza tomon zarba yo'lladi. Bu safar ham Sultonov to'pni qaytardi, biroq jarima maydonida o'z o'ljasini kutib turgan Sher imkoniyatdan unumli foydalanib, hisobni 2-1 ko'rinishga keltirib qo'ydi. Gol nishonlash esa butun boshli mavzu. Qiyin o'tgan uchrashuvda Paxtakor g'alaba qozonib, Superligada peshqadamlikni o'z qo'liga oldi. O'yindagi statistikalar ham Paxtakorning ushbu o'yindagi g'alabaga loyiq ekanligini ko'rsatib turibdi. Navbat Superliganing 13-chi turning markaziy uchrashuviga. Neftchi Navbahor. Afishaning jarangdorligini qarang. Aslida hisobdan boshqa barchasi afishaga mos bo'ldi. Muxlislarning oqimi, ketma-ket hujumlar faqatgina shu gol yetishmadi-da. İlk daqiqadanoq yo'lbarslar xavfli hujum uyushtirdi. Lutfulla To'rayevning olis masofadan yo'llagan zarbasi chiroyli, ammo biroz noaniq chiqdi. 9-chi daqiqada mezbonlar yaqqol golli vaziyat yaratdi. To'xtasinovning qanotdan yetkazib bergan uzatmasidan so'ng Tapatadze to'pga yetib kela olmadi. Agar to'ma ulgurganida bu 99%lik gol edi. 27-chi daqiqaga kelib namanganliklar ham xavfli hujum uyushtirdi. Abduxoliqovning jarima maydoni ichidan yo'llagan zarbasiga biroz aniqlik yetishmadi. 38-chi daqiqada Neftchi yana bir o'ta qulay vaziyatni ko'kka sovurdi. To'ma deyarli bo'sh qolgan darvozaga zarba yo'llagandi, biroq Hoshimov darvozabon ham ulgura olmagan to'pni boshi bilan qaytarib, lochinlarni muqarrar goldan qutqarib qoldi. Garchi birinchi bo'lim xavfli vaziyatlarga boy o'tgan bo'lsa-da, har ikki jamoa gol urishning uddasidan chiqmadi. Ikkinchi taymda ham ustunlik mezbonlar tomonida bo'ldi. Uchrashuvning 50-chi daqiqasi o'tib borayotgan bir paytda biroz bahsli vaziyat vujudga keldi. To'xtasinovning jarima maydoni ichida yo'llagan zarbasi Navbahor himoyasining qo'liga tekkandi, ammo bu vaziyatda masofa juda yaqinligini inobatga olib, hakam penalti belgilamadi. Uchrashuvning qolgan daqiqalarida ham goh u, goh bu tomon hujumlar uyushtirib turdi. Ayniqsa asosiy vaqtga qo'shib berilgan daqiqalarda Marat Hamzoda o'ta qulay vaziyatdan foydalana olmadi. Shu tariqa Vodiy derbisida muxlislar gol guvohi bo'lmadi, lekin o'yin yuqori notada o'tdi va yorqin epizodlarga boy bo'ldi. Ushbu natijani ikki jamoa uchun ham yo'qotish desa bo'ladi, sababi ushbu turda g'alaba qozongan Paxtakor ikkisidan ham o'tib, peshqadamga aylandi. Turning so'nggi uchrashuviga Toshkentdagi Jar o'yingohi mezbonlik qildi. Xichamgina stadionda mehmon bo'lgan Metallurg jamoasi 1-2 shikam bo'lib g'alaba qozondi va Olimpik jamoasiga futbol 90 daqiqa o'ynalishini eslatib qo'ydi. Bellashuv olimpiyachilarning nazorati ostida boshlandi. Uchrashuvning 7-chi daqiqasi burilish nuqtasiga aylanishi mumkin edi. Metallurg futbolchisi Abdumannonov darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqib borayotgan bir paytda Asadbek Rahimjonov raqibini ushlab qoldi. Firdavs Norsafarov avvaliga to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka ko'rsatdi. Vardagi hamkasblari vaziyatni qaytadan ko'rib, Bekobodli futbolchida to'pni qabul qilib olishda ofsayd bor ekanligini aytdi va qizil kartochka bekor qilindi. 26-chi daqiqada Timur Mamasiddiqov qo'pollik evaziga to'xtatildi. Standart vaziyatdan kuchli va aniq zarba bergan Jasur Jaloliddinov super gol muallifiga aylandi va jasni unutib qo'yganlarga o'zini eslatib qo'ydi. Birinchi taymda muxlislar boshqa gol ko'rmadi.
İkinci bo'lim ham Olimpikning ketma-ket hujumlari ostida boshlandi. 56 daqiqada Husniddin G'ofurov jamoasini qiyin ahvolga solib qo'ydi. G'ofurov Norsafarovning yonginasida Abduxoliqovga nisbatan juda qo'pol o'ynadi va referi tomonidan haqli tarzda chetlatildi. 63 daqiqada jarima maydoni yaqinida Olimpik futbolchisi qo'pollik evaziga raqibini to'xtatib qoldi. Oxirgi paytlarda standartlardan yaxshi foydalanayotgan Zabihillo O'rinboyev uchun qulay imkoniyat. Zabi darvozabonning 9-ligini nishonga oldi. Shukron Yo'ldoshev qancha harakat qilmasin to'pni qaytara olmadi. Shu tariqa muvozanat tiklandi. Super golga super javob. Oradan 5 daqiqa o'tib bekobodliklar hisobda oldinga chiqib oldi. Temirovning uzatmasidan keyin raqib jarima maydonida paydo bo'lgan Kasmining bosh bilan zarba yo'llab darvozani ishg'ol qildi. Varni borib ko'rgach Norsafarov golni bekor qildi. Kasmining zarba berishdan avval raqibga nisbatan qo'pol o'ynagan deb topildi. Bir kishi kam bo'lishiga qaramay hujumlar uyushtiravergan madanchilar axiri maqsadiga erishdi. Yana Zabihillo O'rinboyev katta sahnada jarima maydoni tashqarisidan yo'llagan noodatiy zarba oldida o'z joyini tashlab oldiroqqa chiqqan Shukron ojiz qoldi. Bahs so'ngiga qadar hisob o'zgarmadi va yakunda Metallurg comeback evaziga Toshkentdan 3 ochko bilan qaytadigan bo'ldi. Olimpiyachilar bu mavsum o'ziga o'xshamayapti. Balki transfer kerakdir. Tur laureatlarini ham aniqlashda davom etamiz. Tur murabbiyi qarshida OKMKga hech qanday imkon qoldirmagan Nasaf kovchi Ro'ziqul Berdiyev. Tur futbolchisi esa Olimpikka qarshi o'yinda Metallurgni tortib yurgan Zabihillo O'rinboyev. Mazkur turda chiroyli gollar ko'p bo'ldi. Eng zo'ri esa shubhasiz Jasur Jaloliddinovning goli. Golni tomosha qiling va zavqlaning. Superliga birinchi davra yakuniga birgina tur qoldi. U ham bo'lsa referendum sabab qoldirilgan 8-chi tur o'yinlari. Hozircha esa Toshkent derbisidagi drama, Vodiy derbisidagi kurash va chiroyli gollardan bahra olib turing. Tez orada butun boshli birinchi davrani sarhisob qilamiz.